yana bir qiziqarli faktni ham sizlarga aytib o'tmoqchimiz. Insonga kun davomida turli xil muvaffaqiyatlarga erishishga xalaqit beradigan yagona bir omil bor ekan, u ham bo'lsa uning ongini o'zi. Chunki gohida ongi xayolimiz yoki o'tmishga yoki kelajakka ketib qoladi. Biz esa hozir va shu yerda bo'lishimiz lozim. Hozir va shu yerda ko'plab muvaffaqiyatlarga erishishimiz kerak. Nima deysiz? To'g'ri aytasiz, Nodir. Hayot har kun yangilanmoqda. Asosiysi biz mana shu yangilanishlar markazida ekanimizni his qilaylik. Zero bu yangiliklar, bu yangilanishlar, bu o'zgarishlar siz va bizning ertamiz chiroyli bo'lish uchun xizmat qiladi. Albatta, yurtimizdagi har bir yangiliklarni esa har vaqtda O'zbekiston vaqti bilan ko'rsatuvida taqdim etishda biz davom etamiz. Har kuni ertalab va kun davomida bizni tomosha qiling deymiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham biz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etishda davom etamiz. Dushanbadan jumaga qadar O'zbekiston vaqti bilan ko'rsatuvi sizning xizmatingizda. To'g'ri aytasiz, biz doim jonli efirda ishlaymiz. Azizlar, keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.